assalomu alaykum aziz tomoshabinlar sirli kitob kanaliga xush kelibsiz bu kanalimizda yangi bo'lsangiz podpiska tugmasini bosib qo'yishingizni iltimos qilib qolamiz bu kanalimiz rivoji uchun bizlar uchun zarur va bu sirli kitob kanalimizda faqat sirli kitoblarni varaqlab var. bu sirli kitoblar haqida chiroyli so'zlar aytib o'tamiz va sizlar bilmagan sir sanoatlarni bilib olishingiz mumkin bismillahi rohmanir rohiym nasriddin rabbuziyning kitobi ya'ni qissayi rabbuziy osmonlar va yerlar haqida so'z xabarda keltiradilarki olloh subhanaa taolo hamma narsadan ilgari bir gavharni yaratdi bu gavharga haybat nazar bilan qaragan edi u erib ketdi erib suv bo'lgan gavhardan yerni yaratdi suv ustiga tushgach u ko'piklandi u ko'pikdan tutun ko'tarildi u tutundan ko'kni yaratdi u suv alloh taoloning hayvatidan qaynab ko'piklandi u ko'pikdan kabaning o'rnicha yerni yaratdi shundan keyin osmonlarni yaratishga kirishihda oyat so'ng osmon tomonga yuzlandi va ularni yetti qavat osmon qilib yaratdi osmonlarni yaratib bo'lgandan keyin avvalda yaratilgan yerni masribda ma'ribgacha yozib tekisladi oyat va yerni undan keyin to'shadi bu yerlar va osmonlar bir qavat edi qudrati bilan osmonni yerdan ayirdi har qaysilari yetti qavat bo'ldi oyat olloh shunday zotki u yetti osmonni yaratdi va yerlardan ham shunchani bu yetti yer ustida suvlar yaratildi u yerlarni ushlab turmoq uchun tog'larni ular ustiga qoziq qilib yaratdi alloh taolo butun olamni olti kunda yaratdi oyat oya biz osmonlarni yerni va ularning o'rtalaridagi bor narsalarni olti kunda yaratdik xabarda keltirishicha yakshanba kuni osmonlarni yaratdi dushanba kuni oyni quyoshni yulduzlarni yaratib falak ichida turg'izdi seshanba kuni qush qumursqalarni farishtalarni yaratdi chorshanba kuni suvlarni yaratdi shamollarni bulutlarni chaqirdi dar, daraxtlarni o't o'lanlarni undirdi rizq nasibalarni ulashdi payshanba kuni jannat do'zaxni rahmat va azob farishtalarni qollarni yaratdi juma kuni odamlarni yaratdi shanba kuni hech narsa yaratmadi bu hamma narsalarni va yana minglab narsalarni ko'z ochib yumguncha yaratguvchi qudrati bor edi shuning uchun olti kunda yaratdiki bunda bandalariga ta'lim bor edi men qodir bo'lsamda shoshilib qilmasman degan rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar shoshilish shaytonning ishi va shoshilmaslik rahmonning ishidir bismillahi rohmani rohim osmonlarning sifati ilk qavat osmon yashil zumratdandir uni rafik derlar farishtalari davon suratida ulug'larning oti ismoildir ikkinchi qavat osmon kumushdandir uni ruka derlar farishtalari burgut suratida ulug'larning oti raqobildir uchinchi qavat osmon yoqutdandir uni qaydan derlar farishtalari sigir suratida ulug'larning oti ko'k boyildir to'rtinchi qavat osmon oq injudandir uni moun deyarlar farishtalari ot suratida ulug'larning oti nubioildir beshinchi qavat osmon oltindandir uni raqo deyarlar farishtalari xur suratidag